Va yangi chiqqan seriyamizni ko'pchilik ishlatdimi yo'qmi bilmayman, lekin ko'pchilikni qalbidan joy egallab bo'ldi. Klientlardan otsiflar qaranglar, pudrasini surish uchun spetsial mana shunaqa yumshoq holatda va pudrasi juda ham mayin yotadi yuzga. Men o'zim uchun oldim, men bu teniga esa gap bo'lish mumkin emas. Qaranglar, shunaqa chiroyli ranglari hozirgi kunda trendga aylangan va hattoki pomadalari bor. Bu seriyani afzallik tarafi gialuronoviy hisoblanadi. Ya'ni yuzingizga surganingizda, labingizga surgan umuman yuzinglarni quritmaydi, juda ham mayin yotadi, qarishni oldini oladi. Tarkibidagi vitamin E esa kuchli antioksidant bo'lib, erta qarishdan himoya qiladi. Qizlar qaranglar. Hattoki mana shu seriyamizda ham erta qarishni, ajinni oldini olish imkoniyatini paydo qilib beryapti. Hattoki salonga borish shart emasda qizlar, o'zimizda shuncha imkoniyat. Qaranglar, mana buni qaranglar. Va yangi chiqqan seriyamizni ko'pchilik ishlatdimi yo'qmi bilmayman, lekin ko'pchilikni qalbidan joy egallab bo'ldi. Klientlardan otsiflar qaranglar, pudrasini surish uchun spetsial mana shunaqa yumshoq holatda va pudrasi juda ham mayin yotadi yuzga. Men o'zim uchun oldim, men bu teniga esa gap bo'lish mumkin emas. Qaranglar, shunaqa chiroyli ranglari hozirgi kunda trendga aylangan va hattoki pomadalari bor. Bu seriyani afzallik tarafi gialuronoviy hisoblanadi. Ya'ni yuzingizga surganingizda, labingizga surgan umuman yuzinglarni quritmaydi, juda ham mayin yotadi, qarishni oldini oladi. Tarkibidagi vitamin E esa kuchli antioksidant bo'lib, erta qarishdan himoya qiladi. Qizlar qaranglar. Hattoki mana shu seriyamizda ham erta qarishni, ajinni oldini olish imkoniyatini paydo qilib beryapti. Hattoki salonga borish shart emasda qizlar, o'zimizda shuncha imkoniyat. Qaranglar, mana buni qaranglar.